Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugungi video darsimizda sizlar bilan dumg'aza chigali anatomiyasini o'rganamiz. Demak, dumg'aza chigali plexus sacralis deb nomlanadi. U demak yuqoriga 4 ta dumg'aza, ya'ni S1, S2, S3, S4 segmentlari va L5 segmentidan va qisman L4 segmentining oldingi tarmoqlari qo'shilishidan hosil bo'ladi. Dumg'aza chigali uchburchak shaklda, demak, uchburchak shaklda hisoblanadi. Uchburchakning asosi demak dumg'aza teshiklariga qaragan bo'ladi, uchi esa katta quymish teshigiga qaragan bo'ladi. Xo'p, dumg'aza chigalidan qisqa hamda uzun tarmoqlar chiqadi. Uning qisqa tarmoqlari 4 ta, ya'ni nervus muscularis, gluteus superior, gluteus inferior hamda nervus pudendus. Uzun tarmoqlari 2 ta hisoblanadi. Birin-ketin sizlar bilan o'rganamiz. Demak, uning qisqa tarmoqlari nervus muscularis u dumg'aza chigali atrofida joylashgan mushaklarni, ya'ni musculus obturatorius internusni, ichki yopqich mushagini, musculus piriformisni, noximon mushagini hamda musculus quadratus femorisni, ya'ni sonning kvadratsimon mushagini innervatsiya qiladi. Xo'p, ikkinchi qisqa tarmog'i bu nervus gluteus superior, ya'ni dumbaning yuqorgi nervi hisoblanadi. Va u demak noximon mushak usti teshigidan tashqariga chiqadi. O'zi noximon mushakning yuqorisida va pastida ikkita teshik paydo bo'ladi va dumg'aza chigali nervlari shulardan chiqadi. Faqatgina nervus gluteus superior uning yuqorisidagi teshikdan chiqadi, qolgan barcha nervlar uning pastdagi infrapiriformis teshigidan chiqadi. Demak, suprapiriformisdan chiqib, demak, nervus gluteus superior kichik musculus gluteus minimus hamda o'rta musculus gluteus mediuslarni oralig'ida joylashadi va shu mushaklarni hamda musculus tensor fasciae latani, ya'ni demak keng fasciani taranglovchi mushakni innervatsiya qiladi. Xo'p, keyingi nervimiz nervus gluteus inferior hisoblanadi. Nervus gluteus inferior foramen infrapiriformisdan tashqariga chiqadi va u katta dumba mushagini, mana bu katta dumba mushagini hamda son chanoq bo'g'imini innervatsiya qilishda ishtirok etadi. Xo'p, keyingi nervimiz nervus pudendus hisoblanadi. Nervus pudendus bu jinsiy nerv. Jinsiy nerv demak nervus demak foramen infrapiriformisdan chiqadi va kichik quymak teshigidan chiqqandan so'ng o'zining tarmoqlarini berishni boshlaydi. Uning birinchi tarmog'i ramus rectalis inferioris hisoblanadi va bu tarmoq demak anusning, ya'ni to'g'richakning tashqi sfinkterini va o'sha soha terisini innervatsiya qiladi. Ikkinchi tarmoq ramus perinealis hisoblanadi. Bu oraliq sohasi terisini hamda uning mushaklarini innervatsiya qiladi. Uchinchi tarmoq esa nervus scrotalis posterior erkaklarda, nervus labialis posterior ayollarda. Nervus scrotalis posterior demak yorg'oqning orqa soha terisini innervatsiya qiladi va uning bitta tarmog'i nervus dorsalis penis bo'ladi va jinsiy soha terisini innervatsiya qiladi. Ayollarda bitta tarmoq nervus labialis posterior bo'lib, katta jinsiy lablar sohasi terisini innervatsiya qiladi va uning oxirgi tarmog'i nervus dorsalis clitoridis bo'lib, demak jinsiy soha terisini innervatsiya qilishda ishtirok etadi. Keyingi nervimiz nervus cutaneus femoris posterioris hisoblanadi va bu nerv uzun tarmoqlarni boshladik. Uzun tarmog'i foramen infrapiriformisdan chiqadi va sonning medial orqa sohasi terisini to taqimos chuqurchasigacha innervatsiya qiladi. Va bu terini pastga yo'nalib innervatsiya qilishdan oldin ikkita tarmoq yuqoriga beradi. Mana demak ikkita tarmoq yuqoriga beradi. Bularning bittasi ramus perinealis bo'lib, oraliq soha terisini innervatsiya qiladi. Ikkinchi tarmog'i esa nervus cuneum inferioris bo'lib, bu dumbaning pastki sohasi terisini innervatsiya qiladi. Eng oxirgi nervimiz va eng katta nervimiz bu nervus ischiadicus hisoblanadi. Bu nerv foramen infrapiriformisdan chiqqandan so'ng sonning medial sohasidan pastga yo'naladi. Demak, medial sohasidan pastga yo'naladi, chizaman. Eshik yo'q-ku. Medial sohasidan pastga yo'naladi va tizza taqimos chuqurchasiga kelib ikkita tarmoq beradi. Demak,
ramus nervus tibialis, medial tomonga yo'nalgan katta boldir nervi nervus tibialis va lateral tomonga yo'nalgan kichik boldir nervi nervus fibularis communislarni beradi. Va mana shu tarmoqni berishdan oldin sonning orqa yuzasida, u sonning orqa yuzasida joylashgan mushaklarga tarmoqlar beradi. Ya'ni muscus gemellus egizak mushaklarga, muscus quadratus femoris sonning demak kvadrat mushagiga, muscus adductor magnusni ya'ni katta yaqinlashtiruvchi mushakni, ikki boshli mushakning uzun boshchasini, muscus semitendinosus, muscus semimembranosus mushaklarni innervatsiya qiladi. Xo'p, endi u ikkita tarmoq berdi dedik, nervus tibialis hamda nervus fibularis communis. Nervus tibialis nervi keyingi nervimiz, ya'ni katta boldir nervi. Bu medial tomondan medial to'piqqa tomon yo'naladi. Ya'ni mana ko'rib turibmiz, medial tomondan taqmos chuqurchasidan o'tib, medial to'piqqa tomon boradi va medial to'piqqa tomon borguncha o'zining teri hamda mushak tarmoqlarini beradi. Uning bitta teri tarmog'i nervus cutaneus sura medialis hisoblanadi, ya'ni boldirning orqa sohasining medial terisi. Va uning mushak tarmog'i esa shu boldir sohasi orqasida joylashgan mushaklarni innervatsiya qiladi. Ya'ni kombolasimo mushakni, boldirning orqa katta mushagini va demak barmoqlarni bukuvchi uzun mushakni va bosh barmoqni bukuvchi uzun mushaklarni innervatsiya qiladi. Xo'p, endi medial to'piqdan pastga tushib nervus tibialis yana ikkita tarmoq beradi. Nervus plantaris medialis va nervus plantaris lateralis tarmoqlarini beradi. Nervus plantaris medialis tarmog'i oyoq kaftining pastki, demak kaft yuzasidan medial tomondan keladi va 1-chi, 2-chi, 3-chi hamda 4-chining yarmidagi shu soha terisini innervatsiya qiladi va mushak tarmog'i bo'ladigan bo'lsa uni barmoqlarni bukuvchi, bosh barmoqni bukuvchi, bosh barmoqni yaqinlashtiruvchi hamda 1-chi, 2-chi lumbricans mushaklarni, ya'ni chuvalchangsimo mushaklarni innervatsiya qiladi. Xo'p, keyingi nervi nervus plantaris lateralis. Nervus plantaris lateralis lateral tomonda oyoq kaftiga keladi va u oyoq kaftining lateral jimjiloq tomonidan 1,5 ta barmoq terisini va kaftini innervatsiya qiladi. Uning mushak tarmoqlariga esa jimjiloqni bukuvchi, jimjiloqni yaqinlashtiruvchi, bosh barmoqni uzoqlashtiruvchi va 3-chi, 4-chi lumbricans mushaklarni innervatsiya qiladi. Demak, nervus tibialis oyoq kaftini bukuvchi va kaft yuzasi terisini innervatsiya qiladi. Xo'p, endi keyingi nervimiz nervus fibularis communis, ya'ni umumiy kichik boldir nervi hisoblanadi. Umumiy kichik boldir nervi boldirning orqa yuzasida demak lateral tomondan yo'naladi. Demak, kichik boldir nervi taqmos chuqurchasidan chiqqandan so'ng boldir suyagini boshchasini aylanib o'tib lateraldan pastga yo'nalar ekan va ikkita tarmoq beradi o'zidan. Ikkita tarmoq beradi. Birinchi tarmog'i ramus superficialis, nervus superficialis fibuli, ya'ni boldirning yuzaki va profundus chuqur tarmog'ini beradi. Kichik boldirning yuzaki va chuqur tarmoqlarini beradi. Va mana shu ikkiga bo'linmasdan oldin o'zining teri va mushak tarmoqlarini berib ketadi. O'zining mushak tarmog'ini yuqoridagi sonning orqa tomonda joylashgan ikki boshli mushakning kalta boshchasiga beradi va yana bitta tarmoq tizza bo'g'im xaltasiga beradi. Va bitta sezuvchi tarmog'i nervus cutaneus sura lateralis bo'lib, katta boldir nervidan chiqqan nervus cutaneus sura medialis bilan qo'shiladi va nervus suralis nervini beradi, ya'ni boldir nervini beradi. Xo'p, dastlab boldir nervi haqida gaplashsak, nervus suralis demak boldirning orqa lateral yuzasidan yo'nalib kelib to jimjiloq terisigacha bo'lgan sohani, demak orqa lateral sohadan jimjiloq terisigacha bo'lgan sohani innervatsiya qiladi. Xo'p, keyingi nervimiz demak chuqur hamda yuzaki kichik boldir nervlari. Yuzaki kichik boldir nervi ham, chuqur kichik boldir nervini ham sezuvchi va harakatlantiruvchi tarmoqlari mavjud. Yuzakisida demak boldirning lateral sohasi terisini to kaft usti terisigacha innervatsiya qiladi
faqat jimjiloq hamda birinchi ikkinchi barmoq oralig'idan tashqari. Uning mushak tarmoqlari esa uzun va kalta kichik boldir mushaklarini innervatsiya qiladi. Endi kichik boldir nervining profundus tarmog'i. Kichik boldir nervining profundus tarmog'i demak boldirning orqa sohasi bo'ylab yo'nalib, kaftning ustki qismidagi barcha kaftni yozuvchi mushaklarni innervatsiya qiladi va uning teri tarmog'i esa birinchi ikkinchi barmoq orasidagi terini innervatsiya qiladi. Xo'p, shundan kelib chiqsak, demak katta boldir nervi kaftni ichki yuzasi terisi va bukuvchi mushaklarni, kichik boldir nervi kaftning tashqari oyoq kaftining tashqi yuzasi hamda uning terisini innervatsiya qilishda ishtirok etadi. Bugungi dum g'aza chigali anatomiyasiga bag'ishlangan video darsimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatib borishda davom eting hamda obuna bo'lib qo'yishni unutmang.